Xo'p, okey. Video yongan bo'lsa, xo'p, yo'q, okey. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men, Mehrishod, do'stlarim, bugungi videomizda sizlar bilan maza qilib biza best mine, ya'ni best mine serverda maza qilib baza quramiz. Menda ozgina алмаз bor. Короче, do'stlar, mani yonimda odam bo'lganligi uchun hozirchalik videoda gapira olmadim, do'stlar. Shuning uchun, xullas, mayli, bu sizlar problema. Короче, do'stlar. Xo'p, bugungi videomizda bizada juda ham top baza qura olmayman, chunki mani hech qanaqa narsalarim yo'q. Uzr, do'stlar, oldimda odam borligi uchun videoga ovoz ham bera olmayapman. Xo'p, mayli, do'stlar. Короче, xo'p, endi настройка графики, yo'q, bu yoqqa настройка, bu yoqqa kirib, yomg'irni sal pasaytirib, xo'p, mana uni ko'tarib, sal ko'taramiz. Xo'p, блин, kalaveramiz, короче. Xo'p, bunday. Okey, kalaveramiz, kalaveramiz. Okey. Короче, bolalar, biz bitta baza qurishimiz kerak. Farqi yo'q, qanaqa baza qurishimiz kerakligi. Короче, farqi yo'q, qanaqa baza qurishimiz kerak. Okey, baribir qurishimiz kerak lekin. Okey. Xo'p. Xo'p, sal nariroqqa boramiz. Iloji boricha kontinentlarni ko'rsatishga harakat ko'rsatmaslikka harakat qilaman. Sababi sizlar grief qilib ketishinglar mumkin. Albatta, hozirchalik u top emas. Top bo'lmaydi hozirchalik. Oddiygina bitta kichkinagina baza quramiz va videoni mana shu joyda to'xtatamiz. Ya'ni mana shu joyda emas, baza qurgandan keyin to'xtatamiz. Hozir biza tamom qilib cho'p yasab olamiz. Uzr, qochishlar bo'layotgan bo'lsa, o'zimda ham qochishlar bo'lyapti ozgina. Bo'lyapti. Типа Toshkentcha gapiraman deyman. Mayli, bo'ldi. Короче, bo'ldi. Serverda hozirchalik tanishlarimiz yo'q. Yo'q deydi. Bola, yaqinda stream qilmoqchiman. Va или hammaga rahmat. Men 73 tami, 74 ta bo'ldim. Yana bilmam, hozir taxminan aytyapman. Yo'q, taxminan emas. Ko'rdim boya 73 tami, 74 ta bo'ldim. Ha, 74 ta aniq bilaman, 74 ta bo'ldim men. Xo'p, o'shaning uchun hammaga rahmat. Короче, okey, mana bunday kavlaymiz endi. Короче, biz endi tepani yopib, pastga yopib, tepani yopib, pastga yopib. Xullas, bitta kichkinagina bazacha quramiz, do'stlar. Короче, yaqinda men stream qilmoqchiman. Streamimga bitta поддержка qilaverasizlar degan umiddaman. Xo'p, endi kavlatga pastga kavlaymiz. Okey. Do'stlar, bu joylar sizlarga qiziqarli bo'lmaydi menimcha. Balki tezlar. Давайте, do'stlar, tezlashtirilgan kadrda ko'ringlar buni. Xo'p, do'stlar, mana nihoyat men bazamni qurib oldim, do'stlar. Короче, mana shunaqa kichkinagina bazacha bo'ldi, do'stlar. Albatta, bu baza sizlarga yoqmayotgan bo'lishi mumkin. Hozirchalik men uni hozirchalik turibdi va uni men videodan keyin ancha muncha kuchaytiraman, do'stlar. Keyingi videolarda albatta, hozir video tugaydi, do'stlar. Albatta, keyingi videolarda hammaga keyingi videolargacha ko'rishguncha hammaga xayr billah. Albatta, bugungi videom sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta bittagina laykchani bosib tashlaylik. Endi жалко bo'lmasa ham bo'ldi. Keyingi video qanaqa video bo'lsin, kommentariyada qoldiringlar. Hammaga xayr.